Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar va jajji bolajonlar. Sog'-salomatmisizlar? Bolajonlar, uyda karantin qoidalariga amal qilib, ko'chaga chiqishdan oldin niqoblaringizni taqib, ko'chadan kelgandan keyin qo'llaringizni yaxshilab sovunlab yuvib yuribsizlarmi? Barakalla bolajonlar. Bolajonlar, bugungi faoliyatimizda sizlar bilan tomchi haqida ertak o'qib bermoqchiman. Qishloq chekkasida baland tepalik ustida bir tup o'rik bor ekan. U har yili odamlarga ko'p-ko'p meva berar ekan. Ammo atrofida boshqa daraxtlar bo'lmagani uchun juda zerikar ekan. Bir kuni ertalab o'rik uyg'onsa, yaprog'ida bir narsa yaraq-yaraq qilib turganmish. Sen qanaqa qushsan, debdi o'rik. Men qush emasman. Men tomchiman, debdi boyagi yarqirab turgan narsa. Kel, o'rtoq bo'lamiz, debdi o'rik. Bo'pti, ammo ketib qolmaysan, debdi o'rik. Qushlardan ham do'stlarim ko'p, ammo kuz kelishi bilan ular uchib ketishadi. Mayli, debdi tomchi. Men eng qiyin paytda ham doim sening yoningda qolaman. O'rik juda suyunib ketibdi. Ikki o'rtoq kun bo'yi mazza qilib o'ynashibdi. Lekin o'rikning quvonchi uzoqqa bormabdi. Ertasiga ertalab uyg'onib qarasa, tomchi yo'q emish. Tomchi meni aldabdi, deb o'ylabdi o'rik xafa bo'lib. Endi shundoq deb turgan ekan, birov uni chaqiribdi. O'rikjon, hoy o'rikjon. O'rik quloq solsa, tovush osmondan kelayotganmish. Osmonga qarasa, do'mboqqina oppoq bulut suzib ketayotganmish. Meni kim chaqiryapti? Debdi o'rik shoxlarini silkitib. Men seni do'stingman, debdi bulut. Borgan sayin pastla. Men tomchiman. O'rik hayron bo'libdi. Qandoq qilib chiqib olding? Meni oftob bobo chiqarib qo'ydi. Va meni ham olib ket, debdi o'rik havas kelib. Yo'q, sen odamlarga meva berishing kerak. Qo'rqma, men ham yaqinda qaytib kelaman. Tomchi shunday debdi da bulutga minib olis-olislarga ketibdi. O'rtoqlarim o'rik yana zerika boshlabdi. O'rtoqlarim endi kelmaydi deb o'ylabdi xafa bo'lib. Osmonga chiqib meni unutib yubordi. Kunlar borgan sayi isib o'rikning rossa ham suvichkisi kelibdi. Chanqaganidan yaproqlari shalpayib qolibdi. Suv ichay desa, yaqin atrofda biror tayam ariq yo'q emish. Oxiri shunday chanqabdiki, chanqaganidan hushidan ketib qolibdi. Bir mahal uning yaproqlarini silagandek bo'libdi. O'rik ko'zlarini ochib qarasa, yaproqlari ustida tomchi turgan emish. Men senga yordam bergani keldim, debdi tomchi. U shunaqa ko'p o'rtoqlarni boshlab kelgan ekanki, o'rikning chanqog'i bir basta bosilib, yayrab, yashnab ketibdi. Ikkala do'st rossa o'ynabdilar. Kunlar ketidan kunlar, oylar ketidan oylar o'tib, kuz kelibdi. O'rikning yaproqlari to'kilib, yolong'och bo'lib qolibdi. Bu ham kamlik qilgandek birdan izg'irin shamol esa boshlabdi. O'rikning og'zoy badani muzlay boshlabdi. Tomchi bo'lganida yordamga kelar edi, deb o'ylabdi o'rik afsuslanib. Shundoq deyishi bilan osmonda bir vaqtlar tomchini ko'tarib yurganga o'xshagan bulut paydo bo'libdi. Bulutlar quyuqlashaveribdi, quyuqlashaveribdi. Oxiri qor
yog'ib yuboribdi. Qor uning shoxlarini o'rab olibdi. Qalay, isib qoldingmi, o'rikvoy? Debdi. O'rik tomchining tovushini darrov tanib olibdi. Ammo o'zini ko'ra olmabdi. Qayerdasan, tomchi? Debdi. Shoxlarini silkitib. Qorning ichidaman, debdi tomchi kulib. Qarasam, sovuq qotib qolibsan. Qorni boshlab keldim. Endi ketib qolmaysan, ha, debdi o'rik yalinib. Yo'q, bahorgacha sening yoningda qolaman. O'shandan beri o'rik odamlarga ko'p-ko'p mevalar beribdi. Tomchi ko'p yillarni kezibdi. Ammo qay yerda bo'lmasin, qiyin va zarur paytda do'sti o'rikning yoniga yetib kelar ekan. Mana bolajonlar, ertagimiz sizga yoqdimi? Unday bo'lsa, men sizlardan Telegram orqali javob kutib qolaman. Bolajonlar, uyda karantin qoidalariga amal qilib o'tirsak, men ishonamanki, tez kunlarda sevimli maskanimiz bog'chamizda sizlar bilan uchrashamiz degan niyatdaman. Xayr bolajonlar, sog' salomat bo'linglar.